Assalomu alaykum yurtdoshlar, Yusuf Moto kanalining подписчик lari. Yusuf Moto do'konimizdagi mana benzinli и солярка li спецжатка larimizdan universali keldi. Har doimgidek zo'r sifatga ega. Xo'p, bunga qo'shimcha makka chiqarib beradigan apparatlarni ham ulaydigan uskunalari kelgan bor mana. Bemalol bidani ham, boshqasini ham bemalol uraverasizlar. Xo'p, narxlariga keladigan bo'lsak, narxlari вообще jinnicha narx bo'lib ketdi. Xo'p. Benzinli спецжатка miz ham maxsus urushchi mo'ljallangani 15 million 600 ming so'mdan qilib beramiz. Bemalol kelaverasizlar. Xo'p, солярка li спецжатка mizni 16 million 500 ming so'mdan qilib beramiz. Yusuf Moto do'koniga kelaverasizlar. Narxlarni sindirib, arzonlashtirib tashladik. Nomerlarimiz o'sha 90 005 41 45, 90 370 02 80 nomerlariga bemalol aloqaga chiqaverasizlar. Urishiga 100% garantiya beramiz. Juyali joylar bo'ladigan bo'lsa, qo'shimcha balon qilib olasizlar. Agar tekis joy bo'ladigan bo'lsa, o'zini baloni ham yetadi. Xo'p, manzilimizni Yakkabog' Shahrisabz trassa yo'lida. Orientirimiz Mevazor mahalla, ixtisoslashtirilgan prezident maktabi ro'parasida. Kelaverasizlar, Yusuf Moto do'konida arzon narxlarda xarid qilib olaverasizlar. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.